Sochining savdosi tushdi boshima boshdin yana. Tira bo'ldi ro'zg'orim, ulqaro qoshdin yana. Men xud ultifli pari va shug'a ko'ngil berdim vale. Xonim onim nogahon buzilmag'ay boshdin yana. Yuz yomonlik ko'rib ondin telba bo'lding ey ko'ngil. Yaxshilikni ko'z turar sen ul pari vashdin yana. Tosh urar atfol mani u yida forig' ul pari. Telbalardek qichqirur men har zamon toshdin yana. Oyog'im yetguncha boburdek ketar erdim netay. Sochining savdosi tushdi boshima boshdin yana.